Aleyküm dostlar. Bugün sizlerle natural substance yani tabii maddelerini tabii maddelerini İngiliz dilinde kanaka etilişini organımızı. Birinci mana sözümüz sand yani kum degani. İkinci misalımız stone taş. Üçüncü misalımız water su degani. Kengisi bu mine. Mine degani o'zi aslida shaxta degani. Kon shaxta degani. Endi bu yerda ko'mirni ko'rsatib qo'yibdi. Ko'mir coal bo'ladi. Coal. C O A L yoziladi. Keyingi misolimiz seashells. Chig'anoqlar, chig'anoqlar. Mushrooms qo'ziqorinlar. Tree daraxt. Leaf barg. Grass o't. Flowers gullar. Bush, buta, plant, o'simlik, wave, to'lqin, soil, tuproq, sky, osmon. Endi bu so'zlarni yaxshiroq miyada o'rnashishi uchun sizlarga hozir usul o'rgatib qo'yaman. O'shani qo'llasanglar ancha esda qolishi yaxshi bo'ladi, osonlashadi. Mana misol uchun sand so'zini olamizda qum. O'shanga har xil gap tuzib tashlaymiz. Mana warm sand iliq qum deb tuzdim. To'g'rimi? Bo'lishi mumkin-ku. Hozirgina quyosh tushib turgan qum bo'lsa warm sand bo'ladi. Iliq qum. Keyingisi wet sand, ho'l qum. Ya'ni yomg'ir yog'gan bo'lsa bu qumga qum ho'l bo'lib qoladi o'sha. O'shanga aytsanglar bo'ladi. Har xil warm sand, wet sand. Yana beautiful sand misol uchun chiroyli qum. Asosiy bettiga e'tibor beriladigan narsa ko'p-ko'p gap tuzib tashab shuni qaytarib yurish kun davomida va keyin bu narsa yodda qolib ketadi. Keyingi misolimiz toshga nisbatan heavy stone, og'ir tosh mana. Light stone, yengil tosh. Fresh water, chuchuk suv. Dirty water, iflos, kir suv. Mana shunaqa qilib o'zingizlar qolgan misol qolgan so'zlarga misollar tuzib chiqishingiz mumkin va shu orqali ancha-muncha esda qolishi tezlashtirib osonlashtirishingiz mumkin. E'tiborlilik uchun katta rahmat.